Kechga qoldim, ey. Yaxshi yigit, qayoqqa? Ishga ketyapman. Yosh boshingizga shuncha ishlab nima bor? Undan ko'ra mazza qilib divanda yotmaysizmi? Ay, pul kerakda, telefon olishim kerak, mashina olishim kerak, uylanishim kerak. Asalim, o'zingizni qiynamang. Mana meni oling. Hammasi 6 sekundda hal bo'ladi. Voy, o'zimni suvda ko'zni qamashtirib turishini qarasin. Keyin sizni qaytarishchi? Siz qaytarishni o'ylamang. 5 kunlik dunyo. Mazza qilib yashasangizchi. Voy, qanday bo'lar ekan, ey? Yo'q, yoqmayapmanmi? Yo'q, yoqyapsiz, yoqyapsiz. Unda uyingizga olib kiring. O'tsin, birga bo'ladi-da. Chiring. Qani, marhamat, kiring. Chiqing, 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 chiqing. Voy, bo'g'irsog'im. Nima bo'ldi? A, yo'q, adashmabman. Kiring. Ya o'zingni jigar, bu jonim o'zgami? Chiqing, chiqing, chiqing. Mana chiqaman. Avval mana ularni to'la, keyin chiqaman. Ye, bular qaydan paydo bo'ldi? Tug'dim, ishga qura. Ye, divanda mazza qilib yotishlar-chi? Devanda biz maza qilib yotamiz. Sen kurrada ishlaysan. Ya onalarni ko'rsin, bu kredit deganlar olishdan oldin hamma masalani yechimiga o'xshagan jononday ko'rinar ekanda, to'lashga kelganda чисто jalmo'zga aylanar ekanku bular. Jo'xa ishga. Wel, qo'mkalar kirib.